Assalomu alaykum, ahli YouTube, hurmatli obunachilar, mana navbatdagi kampingimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Sonqora qishlog'iga o'rnatib berdik. Bitta xonadonga ikkita, ikkinchisini ham hozir qo'shib olamiz. Nariy xonadan video svetni yoqib qo'ying. Mana hamyog'ini o'zimiz olib kelib, o'rnatib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sallohida nomerlar qoldiramiz. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lasiz. Pechka, to'rli lista bo'lgan. Oldi, orqa, o'txona. Mana. To'r qalin. Mana o'txonasi. Kullon. Mana bulari gazga. Gaz bo'lsa, agar bu tomondan ham yo'qsa bo'ladi, ulasa bo'ladi. Agar bu tomondan kelgan bo'lsa, bu tomondan ulab qo'ysa bo'ladi. Mana duxovkasi. Duxovkasi ham lazerda kesilgan. Eshiklar ham lazerda kesilgan. To'rlik, oldi, orqa, o'txona, tipa, to'rli lista bo'ladi asosiy joylar. Yonboshlar 2.5 bo'ladi. Qanotlari bor, yonboshdagi issiqlarni ham bemalol chiqarib beradi. Pechka. Umuman aytganda xonani isitishga xizmat qiladi. Mana orqa tomoni. Orqa tomoni. G'ishlari bilan bu oblisovka g'ish. Buni shuvoq qilinmaydi, kafel terilmaydi. Shunday haftada bir marta artib turilsa ishada qabul ketadi, ishcha. Ishani bilasizlarmi? Ishada qabul qiladi. Vodiy bo'ylab xizmatlarimiz bor. Farg'ona, Andijon, Namangan. Har viloyatlar bo'yicha vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Sallohida nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.